Assalomu alaykum hurmatli otishqozlar, polvonlar. Mana bugun biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon ot bozoridan bugungi ot bozorini ahnovasini ortishni boshladik. Bugun 1 oktyabr 2024 yil. Bugun ustoz va murabbiylar bayrami bilan barcha O'zbekistondagi ustoz va murabbiylarni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Qaysi sohada ustozlik qilayotgan bo'lsa, hammani bayram akalar. Bayramingiz muborak deymizda videolarni boshlaydi. Dollar kurslarini 1,273 bo'lyapti. Mana shunaqa bo'lyapti. Yana anig'ini kommentariyaga qarab ketamiz. Bu otimiz savdosi bo'lgan. Mana shu yerda savdosi qizg'in bo'lib turgan to'yimizni ko'raylikchi. Bo'ylari 1,50 ga yetib yetmagan holatda. Qani, aka nech bo'lay deyapsiz? 15,5 savdo bo'lyapti. Bo'layotgan savdosi baytal ekan. 15,500 savdosi bo'lyapti, lekin bergani yo'q. 16 bo'lsa bor baraka degan ekan. Akamiz yorildi, lekin oladigan odam qo'shgani yo'q hozircha. Ketdi qani. Uloqchotdan so'raganlarga, yana Uloqchotlardan, Qorabayirdan so'raganlarga. Necha yosh ekan aka bu? Necha yosh ekan? 10 yosh, haqiqiy voyaga yetgan joyini. Bo'yi necha bor? 70 chiqadimi, balandmi? 70 yo'q, ha, shu 70 tepa yo pastidagilar. Xo'p, mana tuyoqlari, orqasida taqasi yo'q, lekin tuyog'i sog'lom. Mana. Narxi necha bo'l buni bebahotimizdan? Ha, bo'y ekan. Akamizning ikkinchi oti shaxta shakllikda, hayoli shaxta turibdi ekan. Puli necha bo'l bo'y aka? Ey, usta aka. 32 ming beryapti aka. Bo'ldi, rahmat. 32 mingga bermayapti. Akamizni oti shakllikda, nargisi ham. 100 ming yetib beraman shu. 100 ming. 15,900. Topding. Hurmatingiz bilan. Bu yerga nomer qo'yamizmi? Bo'ldi aka. Mana shu biyamizni savdosi bo'lyapti. Bu g'ozmi qismi, hozir ma'lumotni beramiz. Aka hormay. Oldiga dovush yetib bormaydi shekilli. Yaqinroq o'taychi qani. Bu biya kimdan ekan? Sizdanmi aka? Necha yosh? 5 yosh. Bo'g'oz qisir. Bo'g'oz. Bo'g'oz. Xudo xolasa 4 oylik bo'ldimi? 5 oylik. 5 oylik. Narxi necha bo'l? 25 deyapti. 25 narx aytilyapti. Nechinchi qoringa? 2-chi qor. 2-chi qoringa. Savdosi qancha bo'ldi aka? 18. 18. Baraka bo'ldimi? Qancha bo'ldi? Nech bo'ldi dedi, eshitmadim. 17 ga baraka bo'pti. Buni qancha bo'ldi dedingiz? 18 deymiz. 18 savdosi bo'ldi. Qancha bo'lsa beramiz deyapsiz? 19 ga ham bor, 20 ga ham bor. 20 ham tepasi ekan Mo'ljon aka. Yaxshi, nomeringizni aytib qo'ying aka. 94lik. 94lik. 558. 558. 0065. 0065. Mengami bu? Ha, menga. Bo'ldi, menga biyamiz. 20 nechi bo'l? 25 ekan. Xo'p, qulunlardan so'raganlarga qulunlardan. Bunisi erkak. Bunisi erkakmi, baytalmi? Bunisi erkak, bunisi baytal. Ha, bunisi baytalcha. Bo'yi shu 1,25 yoni berida kelib qoladi. Ikkalasining ham qashqasi bor ekan. Narxi nechi bo'lgan ekan? 13,200 ming qilyapti. Xaridorlar 13,200 savdosini qilib turibdi mana. Mana shu akamiz. 13,200. 13,200. Polvon ham omadini bersin-da. Polvon bizda obunachi ekan. Gap yo'q. Kechqurun ko'ramiz deyapti, demak kechqurun video chiqishini biladi ekan. Eng asosiysi shu. 14 pasta bitadi deb turibsiz-a? Uyda bormi yana? Ha, bor. Ayting nomeringizni. Rofiqa naman deyman. Bog' bor. Ana nechta? Hammasini bu akamiz olib kelaman deyapti ekan. Bo'l. Shu akaga sotasdi, bo'pti. Gap yo'q, mayli. Halo, Umid. Ketdi qani. Ko'proq ekan. Xo'p, go'sht 90 ming bo'lyapti ot go'shti. To'g'rimi? 90 ming bo'lyapti. Yangi Qo'rg'on Begobodda borib so'radim 90 ming. Endi bu yerlarda bilmadim necha pul bo'lyapti. Sardami ikkalasi ham? Necha pul bular? 20 ming. Ikkalasiga 40 ming. 32 ming. 40 aytilyapti.
32 savdosi bo'ladi degan mana. Bunisi 2 yosh. Ha, ikkalasi ham 2 yosh. Ammo bordoqiga boqibdi. Yaxshi semirgan. 32. Nech kilo chiqadi bu? Tirik vazn. Go'shi ya? 200 kiloning ustida go'shi deyapman. 90 dan bo'lsa ham 18. Uyda ko'pmi yana? Nomer qo'yamizmi? Aytingchi. 99lik. 287. 267. 267 aloqa chiqib olasiz. Qulonlar kimdan ekan? Ot bozorda lakachasi kerak bo'lsa Telegramda Rahmatjon uz deb yozsalaring chiqadi. Shu yerdan ot bozor lakachasini olishingiz mumkin. Tani. Hormang aka, charchamang. Uchalasi ham sizlardan? Bitta. Polvon sizga qarashlimi? Ha? Gap yo'q. Puli necha pul? 10 million. 10 million. Erkakmi? Erkak. Erkak 10 million narx aytilyapti. Bu ishi 25-30 o'rtasida kelib qolar. Savdosi qancha bo'ldi? 9.5. 9.5 ga bermadingizmi? 9.5 ga berma. Qani ustida beramiz. O, qani shunda kattalardan, akalardan nomer so'rab ketaman mana. 3 ta beyim, shu akalardan. Chusa? Rahmatulloh aka. Chusmi? Qayerdan chusdanmi deysiz? Yo'q. Begavotdan ekan. 3 ta beyim. Hop, bro. 40-45 atrofida chiqib qolsa kerak eng kattasi. Undan tepa emas lekin. Akalar. Bo'g'ozmi, qisirmi bular? Qisir ular. 5% tug'am. Tug'magan. Hali tug'magan. Baytal ekanda, ha? Baytal. Narxi necha puldan aytyapsiz? Xo'p, har biriga 16 milliondan narx aytilyapti mana. Qaysi savdosi bo'ldi? Qancha? 41. 3 tasiga 41 million. Nomer qo'yamizmi? 88. 88lik. 374. 31 35. Megavat. 37. Ha, 31 37. Alloh. Megavatda ekanlarga aloqa chiqarasiz. Qo'qonlik, uch ko'priklik. Yo, Qo'qon. Yo, uch ko'priklik. Qo'qon, Qo'qon, yangi bozor. Mol bozor deyanda. Ha, baqa chorsidan akalarimiz. Erkakmi? Qulun. Erkak qulunimiz. 5 qashqa bo'laman degan ekan-u, lekin 3 ta qashqasi yo'q. Bittasi endi rivojlanyapti deganda. Nech pul bu jironimiz? 9 million. 9. Savdosi qancha? 83 qildi. 8 million 300. Qayerdan qiladi deydi? Qolatoq qaraydi, Abdurash. Bo'ldan keyin. Abdurash degan ismi ekanmiz, gap yo'q. Bu akamiz savdogar. Aloqa chiqaverasiz. Shunaqasidan topib beraveradi. Nomeringizni aytvoringchi. 887 95. 887 95. Aha. 2018. 2018 95lik kodi bilan. Videoni albatta oxirigacha ko'ring. Akalar, katta otlar o'ta ko'p. Bozor nihoyatda qaynab bo'lyapti. Mana baytal so'raganlarga baytallardan. Omomiz. 1 2 3 4 5. To'y chiqmayapti bugun. To'y chiqmayapti. Bugun urushlar to'y qilyapti, uch ko'priklik. To'y purishlarigina to'yin chiqaruvdik, sotib olgandirda. Kelmayapti bugun. Ha. Bosh beryapti. Buni nech bo'lar ekan? Akamiz o'tiribdi endi. Buni 13 dan bering deyapti. Ha, 13 deyapsizmi? Ha, 13 ekan. Biya ekan degan hammasi, oltitasi. Bular tug'ganmikan yo tug'maganmi? Yo, tug'maganmi? Tug'magan, baytal ekanda. Baytal. Bitta ham tug'magan. Hali tug'magan baytallarimiz. Urg'och ot. Bunday qilib aytganda baytal nima bo'ladi deb ko'pchilik kommentariyga yozib qo'yibdi. Endi bilganlar ko'pmi, bilmaganlar uchun aytib ketyapti. 13 milliondan narx aytilyapti. Bo'ylari shu 1.45 plus minusiga olib olaverasiz. Savdo qancha bo'ldi bo'y aka? 1 joyga mana shu akalar savdo qilib turdi ekan, 12 dan berilmay turibdi ekan. Qani?
nomerlarni qo'yib qo'yaychi. Nomeringizni qoldirasizmi aka? Baxtiyor aka, nomeringizni aytmayinchi. 94lik kodi bilan 650 78 60 8. Mesnimi yo? Mesni. Bo'ldi, mesni. Rahmat jons. Tanishganimdan xursandman dedi. Mana ketdik. Burdog'iga so'ragan yangi obunachilarimiz. Nechinchi obuna bo'lganingiz yozib qo'yasiz, bo'ldi. Kasan soylik akalarimiz mana. Mana ikkitasi. Qiziqqanlarga yana bor. Ikkitasi. Qanchaga ketdi to'ylarimiz? Bular 28 millionga sotildi. 14 dana 28 ga. Qusudin qani qusudin? Qusudin o'zi keladi. Qusudin polvon. Gapir. Mana shundaqalardan to'g'ri yuraveradi ekan. Qani aytingchi nomeringiz? 94lik. 301 1202. 1202. Foyga qiziqqanlar bo'lsa bor. Baraka bo'ldimi? 19 ga. Necha yosh ekan? Hay hay hay. Aka ketib chiqdi bular. Nima ketib chiqdi? Hamma ot bozoridami deyman-da. Hamma ot bozoriga kelibdi. Oyilay, malades. Mana mashin Rossiyskiy biyamiz atrofida hamma. Mana. Rolda kim ekan rolda? Glavni rolda ya dedi. Bosh rollarda kim ekan? Ya ha, bo'ldi bo'ldi, mana sekin. Alo, assalomu alaykum. Nomsiz? Puli necha pul balon? Aytilish bahosi. Aytilish bahosi 40 milliondan keyin 28 million mana shu yerda savdosi. Mana shu xato kamchiliklar bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'ysalar. To'g'rilab ketamiz. Buni nomer. Hozir telefon qilib aytib qo'yaman. Pul keldi kecha. Pullab ketyapti. Mana odamlar foyda qismi yo'q bu. Telefon berib gap yo'q. Savdosi bo'lsangiz qani. 28 ga. Erkak qulunimizni savdosi bo'layapti, mana 1.35 40 oshib kelsa 40 chiqadi. Mana shunaqa holatda. Qani puli necha pul ekan aka? Pulni 14. 14 million savdosi bo'lyapti. Shu akamiz savdo qilib turdi. 14. Aka barakami? Qanchaga ketdi? Qancha? 21 million. Qayerga ketdi? Yangi Qo'rg'on. Yangi Qo'rg'onga 21 million 200. Bu yerda otlar juda ko'p. Mana shu tashqarida yaxshi ot turibdi, qani. Aka olib kiramizmi? Ichkariga olib kirasizmi? Olib kiring, bir ko'rsataylik. Xalqqa mana shu yerda mana yangi menga bo'lgan to'ylarimizdan turibdi, qani ko'rsataychi shuni. Aka hormang. Charchab qolmayapsizmi? Necha yosh bu? 3 yosh. 3 yosh. Monon ekanda. Ha. Qirg'izistondan o'tib kelgan ekan mana. O'sha Qo'chqorg'allar deydimi? Shundaqasidan. Bo'yi nechchi bor? 155. Aytilishini nech pul deyapsiz? 25 million narx aytilyapti. Qancha pul berdi xaridorlar? 18.5. Nomer qoldirasizmi? Yo'q, sotamiz. Bo'ldi, nomer yo'q ekan akalar. Mana hozir iltimos qilgan otimiz katta sahnaga keldi. Aka, mikrofonni chiqaring. Otam o'zi o'ta katta yegan mana. Rossiyskiyning qoni bormi deyman-da?
Vladimir ha, Vladimir. Ha, Vladimirski. Lapalar o'ta katta, yo janob. Qani? Necha yosh aka? 8 yosh. 8 yosh. Pulni necha bo'l? 40 deyapman. 40 millionmi? Ha. To'r qilsangiz 4 ming dollarmi ekan deyapman. Bunda sotamiz. Ha, gap yo'q. Ot bozorida o'ta-o'ta hushyor bo'lib olmasangiz, har tarafdan kelib qolishi mumkin. Hozir telefon qilsa, kechqurun chiqadi, kechqurun telefon. Galaga yuradi. Galaga yuradi. Bo'ldi. Bo'yi necha aka? 70. 70 atrofida. Savdosi qancha bo'ldi? 32 million savdosi bo'lyapti. Gap yo'q. Nomeringizni aytingchi. 90lik. 627. 627. 265. 265. Yoshi necha yosh dedingiz? 8 yosh ekan. Saman ishqovozlariga mana samanidan. Uch qurudan dedi. O'zi rasa yuguradigan otga o'xshaydi, janovar. Necha yosh ekan bu aka? Fevralga 3 yosh bo'ladi. Fevralga 3 yosh. Hozir 2 yosh shu qanchadir. Puli necha bo'l aka? 30 million kam bor. 30 narx aytilyapti. Qorabayir o'zimiznikimi? Qorabayir. O'zimizni. Mahalla Qorabayirlar. Savdosi qancha chiqdi? 22. Ma'qulmi sizga? Xudo xolasa. 1 million atrofida bitami? Inshaalloh bitib qoladi. Vaqt to'g'ri yurgani bo'ladi hozir. Yaxshi. Nomeringizni aytvoringchi. 93lik. 056. 88. 88. Aha. 88. 88. Bo'yi necha bo'yi? 160. 160 bor ekan. Ammo xarakteri yaxshi ekan. Taqaga zo'rmikan? Ko'tarilgan taqasi bor. Taqalangan. Taqaga yaxshi. Taqaga yaxshi o'ta. Qani? Kichkin to'ylarda. Buni rangini qanaqa deymiz endi bo'y aka? Oq, oq bo'lib, oq va sariq bo'lib, sariq va. Puli necha bo'l? 10 ming. 15 million. Erkak. 2 yosh, 3 yosh. 1 yoshmi? O'g'il. 1 yosh ekan. Bir yoshga shuncha bo'y bo'lgan bo'lsa, puli 15 million aytilyapti. Savdosi qancha bo'ldi? 11 million. Hop. Va qizingizga necha million narx aytyapsiz? Erik. Bu yerga qancha so'radingiz? 10.5. 10.5. 11 ga bermagan ekan, 10.5. Bozor shunaqa. Buni ham erkak ekan. Bering ey, boqamiz. Aka, boqa emas, buni bering. Dunyo emas, yemlaymiz. Bering aka. Yaxshi. Bitta kel, hozir nashtiyor. Bir joyda turib qolmaylik. Qani? Buni ertalab turib ketaveradi aka. Bitmasa aka. Mana bu yerda mana 3 ta. Yaxshi. Aka, bu saman necha pulga bordi? Qaysi pul aka? 10 million. Ha, ulag' olib ketdi. U yoqda ulag' olib ketdi. Ha? Qani, aka hormang. 3 yoshmi, 2 yoshmi ular? 2 yosh. 2 yosh. O'tdi-da endi 2 yoshdan, 3 yoshga qarab yurdi. 1 yoshdan o'tdi munisa. Go'zallik, mashinalar yaxshi ekan mana. Qirg'iziston yilqisi shekilli bular, ha? Kechqurun tushgan, ha? Ha, Qirg'iziston yilqisi o'zi bilinib turibdi, suyagi, pasoni aytib turibdi. 45 ta tepa olayotgan pasmi? Bo'yimi? Ha. 145 bilasiz. Minus atrofida olaveringlar. Qani, narxi necha pul? 20 million aka. Har biriga 16 milliondan savdo bo'ldi. Uzoqroq ko'rsataylik mana. 20 milliondan narx aytilyapti, 16 dan savdosi bo'ldi mana. 145 bilasiz minus atrofida 3 ta. Nomeringizni aytingchi aka. 97. 97 lik kodi bilan 036 2018. 2018. Begavot. Bo'ldi. Begavot polvon aka. Lekin. Qora. Olmay qo'yarik-ku.
Yuramiz bo'lmasa davom etamiz. Oy. Rahmat jons. Burulumuzni ko'rsatdingchi, burul kimdan ekan? Sizdanmi aka? Necha yosh? Doston aka. Kelinchi aka. Televizordan chiqarmaymiz, YouTube'ga chiqaramiz. Siz chiqmaysiz, bo'ldi. Necha yosh aka burul? 6 yosh. 6 yosh. 65 mi, 70 mi bo'yi? 60. 60 aka. Baland o'xshab ko'rindi bizga mana. Hop, tuyoqlari sog'lom. Aka yurgizdingchi? 60 dedi. Lekin katta otga o'xshaydi ona. Hop. To'xtating, to'xtating, bo'l. Puli nech bo'l? Aka 40 million. 40 million. Kamincha kami? Kami bozor. Kamini so'rab oladi. Bo'layotgani qancha bo'ldi? 25 ga yo'q. 25 ga yo'q. Nomer aytingchi aka. 90. 90lik. 290. 290. 75 74. 75 74. Yashang. Aylantirib oling chaqa. Qor yosh dedingizmi? 6 yosh. Bo'ldi. Katta otlar ko'p kiribdi akalar buni mana katta otlar. Mashinani olaylik. Hali taqalanmagan, endi Bakodan chiqdi. Bo'ldi, bo'ldi. Taq 6 ta taqasi bor, orqasini taqasini hali qo'ymabdi ekan mana. Tana joni sog'lommi? Tana joni sog'lom. Ularga garantiya. 9 yoshmi, 10 yoshmi? 6 yosh. Yo'q, 6 yoshdan katta. 6 yosh. Chi yotib qopdi-ku? O'zini alaqasi. Yo'q, katta ot. Yoshini 6 yoshlar, garantiyali 6 yoshlar. Aylantiringdi mana tishini ko'rsatdim. Bodir. Mana. Mana ekana. 6 yoshlar. Shu pastga yotib qolganda ikki tarafdan. 6 yoshdan katta bo'lsa kerak. Mayli, 6 yosh bo'lsa. Buni nech bo'l? 35 million aka. 35 kelishtirib aytingchi. Kelishtirib. Savdo qancha bo'ldi? Kelishtirgan. Savdosi qancha bo'ldi? Har xil bo'yapti. Qancha? 24 million. 24 savdo bo'lyapti. 30 million kelishtirib ekan. Bo'yi necha, polvon? 170. Minus. Minus. Minus aka. 170. Nomer aytingchi. Nomer? Telefon nomer. 94. 94. 552. 552 0480 0480 bostiringchi mahoratini ko'raylikchi yaxshi ko'rib olishlaringni tavsiya qo'yaman shu otni bormang aka charchamayapsizmi necha yosh 7 yosh bo'ldi ke bo'ldingizmi bir pasda oyog'iga taqasi yonyaqalikda bakudaku oyog'i oqsa taqasi yangilash kerak. Omadingizni bersin ukam. Ketdan. Shetta savdosini ko'rsatdik, keyin haligi otni ko'rsatdim. Qancha pul berdingiz boya aka? 15 million. 3 yoshmikan? 7 yosh. Polvon. Ot bozorda o'zi boshlanib turadi-da. Ana hop ketdi. Ata tomosha qilaylik. Ot ko'rsatsam qiyinaga. Mayli, mana shu tinchgina joylarga o'tib olay. Ichi juda shovqin bo'lib ketdi. Sal o'ziga kelyapsin chipolvonlar. Qora biyamizni ko'rsatib turaychi. Bolasi nima ekan? Erkakmi? Bolasi erkak, 45 kunlik bo'pti. Puli nech bo'l? 28. Kami bor. Nechta tug'an? Ikkinchi bolasi. Savdosi qancha bo'ldi aka? 22 million 500 bo'pti. Menga biyami? Ha, menga qilib olsam bo'ladi, yuvosh bu. Ha, yuvosh. Qani, aytingchi, telefoningizni? 93. 93lik. 403. 403 1790 17 7 tushdingizmi polvon? Bitta anda bor, qizalik. Qaysi? Uni bu ham bor. Ha,
Bunu bir yiyiz de. Yine bakalım bir yiyem. Ana bala bir yiyem. Bunu kursattık ya oğlum. Kursatmadık mı? Niye kursatmadık? Yuvaş bir yiyem. Minge sağın bir yiyem. Minge sağın. Ötken hafta hem çıkıyordu. Ötken hafta hem çıkıyordu bu. Ötken hafta. Gözü ağrı kaldı. Hani? Erkek mi? Erkek. Erkek. Ne iç bul bulan? Yakın kılaydı ya. He. 25 milyon. 25 milyon. 18. 18 yok. 19. 19 ya. Hop diyor orayı. 25 değil mesela. 19. Kamu bu. Nomerlarda aytib qo'ydik. Voyaga mana yigit qolgan. Aloqa ochib olasiz. Bo'ldi. Galasi bor otlarni ko'rsatayik deb endi galaga solamiz. Mana Bay bay. Ulah boshlandi mi deganlarga boshlandi deb aytib qo'yaveramiz. Chunki mana boshlandi bu yerda. Nima qilsangiz borarcha. Polvon kimdan? Bunday qoquvarchi otgan. Mana hozirga. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Tuyog'i qarab tanib qoldik. Jon ullarni va narani o'ynaylar, ochib ular tomon. Qanday mechiga kelyapsan? Degama, jon. To'xtatinchi boy. Qora ham qattiq kirib boray ekan-da. O, bega botib polvoni. Qani? Tinchmisiz? Necha yosh? Yangi hozir. 5 yosh. Tuyoqlar sog'lom ekan. Ammo yurak ham baqiyot ekan, janoblar. O't ekan, o't. Alanga. Narxi necha pul? 25 kam. 25? Kami bor. Savdosi? 20 milyon 600. Telefonda aytingda de keyin bosing. 97 lik. 594. 594. 96 97. 96 97. Haydang, bo'yi necha? 55. Plus, bo'ldi, haydang. Yurgizdiringchi? Ha, yurad aka. Ha, bosing, uni ko'raychi, ha, hop. Yana bitta qizil otni mo'ljal qilib turdik. Hoj bo'ldi. Qaysin savdosi bo'ladi aka? Mana undami? Ha? Sari jiron. No, qizil jiron bo'lyapti. Nech pulga chiqdi? 22.5 berasizmi? 22 million 500 bo'lyapti aka, mash. Jiron. Balvan, balvan sekin. Hop. Bu kimdan ekan? Pulni nech bil? Pulni nech bil? Pulni nech bil aka? 30 narx aytilyapti. Savdo qancha bo'ldi? 21. Nech yosh? 7 yosh. Bunisi bas, narigisi. Telefoningizni aytib qo'yingchi. Nomer bormi? 94 lik 731 o'sha Qashqan. 98 88. Polvon nima gap?
Çerçemeyi. Çüslük. Polvon. Üçte, yedide. Bir yaş ötti. Bir yaştan ötken kulullarımız. Hemen erkek mi? Hemen erkek. Hayırdan geldi bula? Kırgızistan hayır ne ki? Kani polvon? Bişkek. Bişkek. Koylara. Ne iç buldun bula? Bugün Türkiye mi var? Saudasçı? 12 yarım kılıyordu. 12 yarım. Nömer de etin içi? 97'lik. 97'lik. 520. Neçe? 520. 520. 0289. 0289. Allah kaç kora sana? Gözü gelir yar yar degenler. Bana karın yakış atıp kaldı gözü. Tarak kıdırıyorum. Polvon harmayın. Ha. Polvon gavlaşı basın içi. Polvon de heyden içi. Kursat kuru içi. Ne çoğuş eken? İkası yok mu? Doğru için öfleyin. Arkası götü kursu açtım. Konuyat bu mu yaptı? Çorak ya. Olayın böyreler. Yürü bile hedef gözler ha. Oy, oy. Yavar eşin. Yavar eşin. Ver yürü. Hayırdan? Hayırdan geldi? Rusya'dan. Rusya'dan geldi. Arala şekilde ha? Biyası hem var. Biyası hem var. Ne işte? Üç tane. Üçte biyası var. Kozani erkeğe yakın. Ne işte sonum etti? 33. 33'te pahlavan bari terilgen. Rasa başlık çirne var baba. Bana. Bir yarım yaştan yaşlarına ama etmeyin. Yok. Bir yarım yaştan yaşlarına. Kay yurtlarda buldunuz. Soyda ineler gördünüz dedi. Ne için bakan kaldı bula? 25 milyonun ahasıyım. Aha. Saudasçı? Bunu yetti anakıl et. Bitti cegi. Hamasın. Ötüstesin. Vay. Bitti cegi alıyordun o zaman babam. Gönü. Kaka boyla bora kaydı bizim. Boyla köpeysin. Hiç ne sebep. Siz abki kendi kagalla alamaydın mı? Değil mi? Eğitim numarayızda. 97'lik. 97'lik. 520. 520. 0289. 0289. Motor abiyem kıladın mı? Yok. O ayta kanlı. O. Hani de kursat öyleyse. Canavarlarda. Ama şabiller de kursat öyleyse. Öyle değil mi? Şuna ver özüm. Şuna ver. Ana gel. Rusya'nın kıyırdan geldi. Mırcalı almadıyız. Kıyırdan geldi Rusya'nın. Şey Rusya'dan girdi diye yaptı bana. Kadar dolar gelen gelin. Salamlar dedi. Ne işte bu yaka? 10 ta. Hamas erkek şekil ki? Hamas erkek. Oldu 3 yaş boğa mı ya 4 yaş mı? 2 yaşar. Hamas ya? 2 yaşar 3 yaşar. Minge bu kanı boğa mı içi de? Hamas'ı minge. Valla hamas'ın minge koyup da o barasız. Hey yer oğlattı bana. Neç buldan neç bul geçe? Peki 20 milyondan kemi bu. Kiçkinler niye mi? Ha koyu koyu suyu hamas. En kımmatı neç bul? Katta asos yem 20, kiçkin asos yem 20 mi? Ya onda hakikat kalmıyordu ya ki. Sal kiçkin asos 15 kem var deyin adamla kızıksan. Yok ki. 16 kem var deyin. 17. 17 kem vermiş mi kiçkin asos? Abi! Onlar bir yaşlılar görüyor ki. Ya düşündüm yeni sal. Ama asos 20 deyip durursayız gelişenmeyiz. Gelişenmeyiz daha harika ki bana. Boyları en küçük nasıya maaşı 45 tipi hasta olsa gerek. Kattalar gel. Bana kokuyuz ne için bu? 19 kem var. 19 kem var. Bir cekes oda buldu mu yok mu? Hence? 16. 10 tası. 16'dan? Tek kiskes oda buldu bana. Bana şimdi etseyiz, yorulsayız bizden sevgin soruyumuz gibi. 16'dan tek soda buluyor. Giriş olsa dastap gelsin ki birerimize. Numarada eğitim koyunca ki? 93'lük. 216. 216. 2'de 84. 2'de 80. Dur. Büyük yerden? Büyükşehir'de ki. Büyük Şahidon. Dora Korkun'dan ki. Lekin bu
Koylarımız Kırgızistan'da gelin. Hey hey hey. Eğer ötüp git olsa var mı? Egen göylere gel. Ekeler maşinleyip aynı afar alırsa bile. Hayırlaş niyetim yok. Lekin vakit degen nasıl çeker eleyin. Şurada hayırlaş bulamız. Gel orasılar. Haftanın her seyşembe günü buladı. Hemen gel. Kulayatı tora korkandı. Şehir alt pazarı. Videoda hata kemçülle bugün olsa kemiği deri yaz boyunca kelle sefer koldan yengeci doğrulayıp gitmemiz. Sağ olayla.